Ustimdagi финка ni ko'ryapsizlar. Bolalarga olib borib ko'rsataman. Narxini topsa, bitta shunaqa финка ni подарка qilaman. Ustimdagi финка ni ko'ryapsan? Hop. Narxini topsang, senga bitta hadya qilaman. Mana shundanmi? Ha. 300 minglik bo'limdan. Sanga sir bo'lib qolsin. 100 minglik bo'limda turibdi, kelib olib ketsa. Boshqatdan video olgin. Yo'q, yo'q. Boshqatdan ol, boshqatdan ol. Tan nima, o'zingni kiyimingni o'zing kassadan urib, o'zing olib ketyapsan? Yaxshida. Yaxshimi shu? Qara, Qara, tashlab qo'ydim. Ustimdagi финка, ko'ryapsan, materialini ushlab ko'r, mana, ushlab ko'r. Yaxshi. Nech pulligini bittada topsang, hadya qilaman. 250. 200 ming. 200 mi, 250 mi? 200. 100 minglik bo'limda turibdi. Серьезно? O'xshamaydi bu. 100 minglik bo'limda xuddi shu финка turibdi. Haqiqatdan materiali, sifati, ko'rinishi umuman 100 minglik bo'limdagi mahsulotlardan ajralib turadi. Bu faqat 10 Max mijozlari uchun. Kelsanglar, har kuni yangi partiya, xuddi issiq nondek, ertalab keladi, kechqurun sotilib ketadi. O'shaning uchun ulgurib qolinglar. Xudo xohlasa, sonlari hali ko'p. Размер iga keladigan bo'lsak, L dan 4XL gacha, qora, oq, mana bunaqa ranglari. 100 minglik bo'limni oxirida turibdi. Oxiriga kelsanglar, mana, issiqqina nondek oxirida turibdi.